Barcha salomlar men yana o'sha artipixel va buyum bor. Zombie apokalipsda tirik qolishga harakat qilamiz. Va biz o'zimizga rasmlar bor va biz ularni o'zimiz tiriltirishimiz kerak. Boshla. Agar menga obunachi bo'lsa, o'zingizlar xohlagan video aytasizlar, men xuddi o'sha qilib beraman. Puli juda ham kuchli, chunki u Smith 5, ya'ni kuchli sehrlangan. Agar to'g'ri qilayotgan bo'lsa, aslahasiz do'stingizni bitkuriblar o'ldirib olishingiz ham mumkin. Shuni ham maslahat beraman. Zombilar 12 ta jon deyishadi. Biz bitta pandelamiz orqa tomonda ham bor. Men uchun qo'rqmaydigan qo'yaman kirib berdim. Alarm bor chunki temir bilan edaman u olmosli bilan ham qoldi. Meni olmosi yo'q, temir borligi uchun terkablik olamiz. Yo'q, video ko'p chiqishini xohlasanglar kanalga obuna bo'ling. Reklamalarga e'tibor bermaslar, hozir internetim yoriq. Ligi uchun shunaqa chiqyapti. Men niyatim tezroq mintib olib, yaqin qo'yishni unutmang. Kilolar juda ko'p. Lekin mengacha bironta signaldan ishlatganim yo'q. Qandaydir sababdan qilichman undiragin sehrlabman. Tintin yo'qomat. Qochaman. Baltamga u kirganmi? Agar qismlar 1-2 qismda tugab qolsa, shu baltani sotib beraman deb. Hozir biz mana bu Enderman'ni yo'qlamiz, yatim qochgan. Bu molchalar juda ham kerak. Skeleton akvabus itaman. Bulardan qasoslarim bor. Chunki hammasi o'ziga tegishli sabab bilan meni qiynashgan. Agar ko'proq obunachilarni endi qanday harflarni yozib topib qilishni o'rgatib qo'yaman. U juda ham oson. Bu Minecraftda ham bor. Men sizlarga shuni tavsiya qilaman. Shuning obuna bo'lib qo'yinglar. Va bizning birinchi qismimiz o'z nihoyasiga yetdi.